Do'stim Tahsin Pasho ketdi. Qalbimizda bir alam qoldirdi. Do'stning eng yaxshi libosi vafodir, hukmdorim. Mavlono hazratlari masnaviylarda shunday deganlar. Yosh yigitlardan biri har kuni kelib otasiga: "Mening ko'p do'stim bor. Siz esa yakkasiz", debdi. Ota bir kuni e'tiroz bildiribdi. "Demak, ko'p do'sting bor. Lekin har tanishganingni do'stim desang yanglishasan. Haqiqiy do'st bittadir yoki ikkitadir." O'g'il: "Yo'q. Mening yaqin do'stlarim bor", debdi. "Xo'p", debdi otasi. "Do'stlaringni sinab ko'rasanmi?" Shunday qilib yosh yigit do'stlarini sinashga qaror qilibdi. Bir kuni kechasi qo'y so'yib, uni qopga solibdilar. Ota o'g'liga debdiki: "Endi bu qopni ko'tarib, do'stingga olib bor. Qopdan qonlar oqib turar. Xuddi bir odamni o'ldirib qopga solgandek edi." Yigit qopni orqasiga ortib, eng yaqin deb bilgan do'stining oldiga boribdi. Eshigini taqillatibdi. Do'sti qarasa, qop qonli. Yigit aytibdiki: "Men bir odamni o'ldirdim. Menga yordam qil." Eshik yigitning yuziga tezda yopilibdi. O'sha yigit barcha do'stlariga birma-bir borib ko'ribdi. Barcha eshiklar yuziga yopilibdi. Oxiri uyga qaytib, keliboq yiqilibdi. Do'st deganining birortasi yordam qilmabdi. Ota tabassum qilibdi. "Endi navbat mening do'stimga keldi", debdi. "Mening do'stimni oldiga borib, men bir odamni o'ldirdim de. Ko'ramiz u nima qilar ekan." Yosh yigit otasining do'stini oldiga boribdi. Aytibdiki: "Men bir odamni o'ldirdim. Menga yordam qiling." Otasining do'sti qopni ichiga qaramay olibdi. Hovlining orqasidagi gulzorga o'tibdilar. Ichida qo'y bo'lgan qonli qopni ko'mibdilar. Ustiga chiroyli qilib tuproq tortibdilar. Ustiga gul ham ekibdilar, birov bilmasin deb. O'g'il otasining oldiga qaytibdi. "Mana", debdi. "Do'st shu ekan." Ota: "To'xta", debdi. "Tezda qaror qilma. Sen ertaga do'stimni oldiga bor. Bir janjal chiqar. Yuziga ikkita tarsaki tushir. Ana o'shanda do'stning haqiqiysi ayon bo'ladi", debdi. Yosh yigit ertasi kuni otasining do'stini oldiga boribdi. Janjal chiqaribdi. Yuziga ikki tarsaki tushiribdi. Ikki tarsaki yegan ota do'sti to'xtabdi-da, yigitga qarata aytibdiki: "Bor ket, yigitcha, otangga salom ayt. Biz bunday ikki tarsakiga gulzorimizni buzadiganlardan emasmiz." Do'st jafosi bilan go'zal. Do'st vafosi bilan go'zal. Do'stim Ismoil Haqqi afandi, qalblarga jilo beraylikki, do'stning yuzi qalblarda porlasin.